Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men bugün sizlarga Rediskadan sabzi bilan tezgina qiladigan salatimni ko'rsatib ketaman. Bunda qatig'i, mayonez i paprika sol kerak bo'ladi sousini. Buning uchun hozir kerak bo'lgan barisini so'lab va ko'rsatib ketaman. Bu vittis qilinadi, 5-10 minutda qilinadi. Hozir buning uchun 10 rediskani olib tozalab Tyorkadan o'tkaramiz. Ikkita sabzini tozalab, to'g'ri tyorkadan o'tkaramiz. Bir kosa qatiq, kislý molako oldik, yarim puchok petrushka zelenoyni, paprika bilan azgina tuz oldik i bir qoshiq klassik mayonezni oldik. Hozir bari salatimizni hozir birga yig'amiz, salatnitsaga qo'yamiz barin. Zelini biz mana qo'ydik hozir. Mana qo'ygandan keyin hozir sous yasaymiz. Buning kislý molokoning ustiga qo'yamiz paprika bilan solni aralashtiramiz go'zal i mayonezimizni qo'shib qo'yib bizning rediskali sabzili salatimizni undan bilan zapravit etamiz. Agar sizlarga bu yoqsa, menim bek ko'p retseptlarim bor. Salatlar degan YouTube kanalimda, YouTube kanalıma chiqingiz, anda ko'ringiz. O'ng yog'imda asta anda like qo'yadi degan, abona bo'la degan yeri bor. Bastag'iz chiqasiz menim YouTube kanalıma. Bari men yasagan salatlarni ko'rasiz. Sizlarga barig'izga da yaqimli ishtaha. Sog' salomat bo'ling. YouTube kanalimda kutamiz sizlarni.